Qalbimga ozor berib, ko'nglingiz ham to'ldimi? Dilimni mozor qilib, niyatingiz bo'ldimi? Afsus, sizdek yaqinlar oqibatni bilmaydi. Ba'zi bir qarindoshlar Xudodan ham qo'rqmaydi. Ey odamlar, qaranglar, begonalar yelkadosh, ko'rolmasdan sindirar, afsus, ular qarindosh. Qiyomat kun kelganda, qani ayting, biz kimmiz? Javob bering, qarindosh, Allohga nima deymiz? Bugun bo'ldi begona qarindoshdan yaqinroq. Jigar go'sham deysan-u, sendan voz kechar biroq. Oqibat bozoriga mehr izlab kelganman. Yaxshi yomon kim u deb afsus bilib bo'lganman. Ey odamlar, qaranglar, begonalar yelkadosh, ko'rolmasdan sindirar, afsus, ular qarindosh. Qiyomat kun kelganda, qani ayting, biz kimmiz? Javob bering, qarindosh, Allohga nima deymiz? Molu davlat talashgan, aka ukam ushlashgan, jigarlarim bir birim tuhmat qilib qamashgan. Ayting, ko'ngil to'ldimi? Yetar endi, bo'ldimi? Bilolmayin hayronman, yo qiyomat keldimi? Ey odamlar, qaranglar, begonalar yelkadosh, ko'rolmasdan sindirar, afsus, ular qarindosh. Qiyomat kun kelganda, qani ayting, biz